Assalomu alaykum azizlar. Omonmisiz? Bugungi suhbatimiz biz uchun hamma narsaga tayyor bo'lgan xokisorgina ona haqida. Ona. Onalar hech qachon farzandlaridan xafa bo'lishmaydi. Faqatgina bir og'izgina. O'sha bir og'izgina aytilgan noo'rin so'zimiz ularni dilini og'ritishi mumkin. Anglaganingizdek, bugun ko'rsatuvimiz biz uchun hamma narsaga tayyor bo'lgan o'sha xokisorgina onalarimiz haqida bo'ladi. Yarım tun bo'ldi-ku. Voy bola jonim, qaylada yuribsan. Uxlab qolma. Voy menday xabar ham olay demaysan. Men siz uxlagansiz deb o'ylabman, ona. Qayta uxlayman, bola jonim. Soatga qarab necha bo'ldi? Voy akaylar, xabar ol. Dorilarim qolmadi ichaverib. Istiqcha damla berayman, ona. Damla bersang, damla berib qo'y bolam. Akayni topshirishdir. Hozir qo'ng'iroq qilaman akamga, ona. Oy mazam bu mekit yaptı ya, ağzılarım kurup gitti bana canım. Kaçan doktudamız ya bunu? Oturup mızda, cüre. Mazza kılıp ha? Mazza kılıp. Bastı günde. Bastı, kuy cüre bitti, bitti. Uruştan oğlum bitti, latife de ete bana sılar gelme fakat. Ayt. Cüre işlesem? Eştadı, eştadı, ayt. Uçta oğayını borayken. Uçta oğayını borayken de. Bitta oğayınız koy yeterek geletken eken. Koy yeterek geletken iki de oğayını sorabdı. Ha cöre dedi, eşeğe kayda yeterek gelemsen dedi. Ha külme işler miyim deyin. Yeeeeee. Hani aldı gene, şu için aldı ki hani. Hani aldı. Az, bana minit. Okey, telefon kalıyabdı. Kurtarmıysam mı? Üyde gaplaşamam. Xavotro olayotgandir. Xavotrosiyam, omaziyam. Üyde gaplaşamam. Bolam? Ha, ona? Keldin mi? Ha. Endi men kirib ketasan, ha? Mende kutib o'tiribman. Telefon qildin mi? Telefon qildim, ona ishda ushlanib qolibdi. Voy bolam, bir og'iz aytsang bo'lmaydimi? Boraman dedilar. Biroz mizg'ib oling, ona kelib qoladi. Ha, mizg'ib bo'ldim. Uyqu keladimi? Keladilar, ona biroz mizg'ib oling. Ha, mizg'ib. Voy. Voy kelding ya, voy bolam. Voy, voy, voy. Hayır, ha bu zinge tutta. Uuuu, şorun kursun, sasip git kendine karaya. Assalamu aleyküm aycan. Aleyküm assalam. Kayda yürüpsiz. Oturdum bollarına, oğaylarla. İyilik, iyilik kıldım aycan. Sokattı karan etçi buldu. Aycan, kurne bilen okuluysiz. Kicasım lan boy okuluk okşap. Tirge gelsin, tirge geldim ben. Meski hoş bulamam mı aycan? Tergiysiz meni yosh bolaga o'xshab. Oyijon, undan ko'ra azgina choy beray. Choy choy, oyijon, choy choy. Voy, sen qo'lingda umman choy ichmaysan. Tomog'im qurib ketdi, oyijon. Voy, sho'rim. Ichmasangiz o'zimiz salom qurib ketishamiz. Ich, ich. Voy, sho'rim qursin, voy, sho'rim qursin. Oyijon, men yomon charchadim. Yaxshi dam oling. Bor, uxlang. Men yomon charchadim. Uxlamasam bo'lmaydi, oyijon. Voy, sho'rim, o'zingga qara. Sekin bolam, sekin. Yaxshi dam oling. O'zingga qara bolam. Voy sho'rim qursin, Xudoga shukr. Voy onani ko'ngli bolada deydi, bolani ko'ngli dalada deydi. Voy qachon odam bo'lar ekan bu yo. Sho'rim qursin. Mayli, xatirjam. Yotoqqa keldik, hartik. Ya Allohim, o'zingga shukr. Oğlunu kelganini ko'rgandan keyin ona xotirjam bo'ldi.
Lekin uyqu qayoqda deysiz? Onasi bolasini taxtini o'ylab kun bilan mecha qoqmadi. Ertasi kuni yana o'sha ahvol. Bo'ldi, bo'ldi jo'ra. Boryapman, boryapman jo'ra. 5 minutda boraman hozir. Aka, ishga ketyapsizmi? Ha, nima edi? Bugun ertaroq qayting, onam toblari yo'q, kechasi bilan uxlamadilar. Onam ham g'animat, aka. Bitta sen qoliding endi menga aql o'rgatmagan. Ana, onam yaxshilar-ku. Ay bolam. Yaxshiman, onam yaxshim bo'ldi bugun. Sal, durust yaxshiman, bolajonim. Onajon, o'zingiz urintirmang, urintirmang o'zingizni. Bolam, dadang tushimga kirib qopti-da. Qarasak, qo'rib kelgan. Xo'p, onajon. Albatta siz olib boraman onajon. Xo'p, olib boraman. Urin, lekin onajon, bugun ishim juda ham ko'p. Uning ustiga komissiya kelgan onajon. Albatta olib boraman sizga. Yo, erta endi albatta olib boraman onajon. Onajon, uzra, men rasa shoshib turdim onajon. Uzra, mayli, yaxshi o'tiring onajon. Akaga telefon qilsang bo'lmasmikin bolam? Xo'p, qo'ng'iroq qilaman. Qo'ng'iroq qilgin bolajon. Aylanay sendan. Qo'ng'iroq qilaman, xo'p, ona, xo'p. Tog'ingdagiga olib borib kelinglar. Xo'p, bo'ladi, xo'p, bo'ladi. Ota o'g'illarim bir ko'ray. Xo'p, xo'p, ona. Siz kiring. Bir ko'ray, bolajon. O'zingiz o'rintirmang, kiring siz. Dam oling, men qo'ng'iroq qilaman o'zim akamga. Katta akam. Olib boramiz, onajon, olib boramiz. Kiravering siz. Yotib damingizni oling, ona. Akajonim, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi, tinchmisiz? Akajon, kenja farzandlaringizga, egiz farzandlaringizga, Hasanjon, Zuhraxonlarga alohida sovg'amiz bor edi. Juda chiroyli qilib tayyorlab qo'yganmiz. Shuni olib borib beraman deb turibman akajon. Xo'p, akajon, xo'p, xo'p. Ya biz uchun sharaf akajon, olib boraman. Sovg'amiz bor edi. Alohida sovg'amiz bor ekalasiga. Uf, qo'ying bizning nomimizdan. Xo'p. Xo'p akajon, rahmat. Rahmat aka. Rahmat, rahmat. Rahmat. Alo. Nima deysan? Shu onamam tinch o'tirmadi-o'tirmadi-da. Ey, bilasan, ishim ko'pligini bilasan. Qurilishim qolib yotibdi mana yerda. Menga qara. Yo'lga chiq, bitta taksini ushlab olib borib kelgin o'zing. Ha, onamni pensasini olib yotibsan-ku? Yo'lda mashina to'lib yotibdi. Birorta mashina ushlab borib o'zing olib borib kelgin. Bo'pti. Ha, dadasi. Tinchlikmi? Yo'q, ukam telefon qilyapti-da. O'tib kelaylik deydi. Dadasi. Nima deysan? Bir narsa so'ramoqchi edim sizdan. Nima so'raysan? Onam uyiga borib kelaylik. Kecha yaqinda borib kelding-ku? Voy, meni o'rnim boshqa. Sizniki boshqa. Mashinada g'ir etib bir pasga borib kelar edik. Bo'lmasam men mana bu sovg'alarni Alisherganiga jo'natoring. Ertaroq kelaman, birga o'tib kelamiz. Dadajonisi, ayollarni ham aytgan. Xotin, yaqa qaso-qaso odamlar, eri xotinlar boryapti. Sen men nima bor? Biron kim bir borasan. Men ham boryotganim yo'q. O'zi sovg'a bunday qilib yelin olgan bo'lsa. Hozir men mana sovg'alarini olib borib tashab, qaytib kelyapti, do'konga kirib, yaxshi bir sovg'ani olib olib kelaman. Katta kun ro'mol bor, Dubayniki. O'shanaqadan oling. Bo'pti, ishlaring qolar, gaplashamiz. To'ng'ich o'g'li Atxam kazo-kazolarni chaqirib, dasxon bezar, ularni mehmon qilardi. Lekin onasini, o'sha xokisor onasini bir bor ko'rishga vaqt topa olmas edi. Assalomu alaykum. Halo, eshitaman. Alisher aka, yaxshimisiz? Ha, Atxamjon, yaxshimisan? Rahmat, rahmat akajon, rahmat. Alisher aka, xabaringiz bor akajon? Axir bugun sizni kutyapmiz. Ha, qo'ylarni so'ydirib, joylarni qildirib kutib o'tiribmiz akajon sizni. Ha, mayli, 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 mayli akajon. Axir kelsangiz, boshimiz ko'kka yetardi. Oilamiz bilan sizni juda hurmat qilamiz aka. Kelasiz albatta. Bo'ldi akajon, rahmat. Keling akajon, albatta kutamiz sizni aka. Albatta akajon, albatta. Rahmat, rahmat akajon. Boshimiz ko'p ketardi. Xo'p, xo'p akajon, rahmat, xo'p. Xo'p akajon. Xo'p, xo'p. Nima dada? Nima dada? Shu tilim
Nerman boşandığından dadanı boşluysan. Nema dadan, nema deysen. Bugün buvacanım dağıldı kabara ben de geldiniz ki. Bolam, buvay yakşı buvacanım. Acayip bu oturttu, mızılmanı oturttu. Bilesen ki yakşı bir günü. Menge kadar yakın bir işe hazır. Kattakon insan geri yaptı. Çündün mü? Ondan kura dana demezsen bağırıp durup su bu joyunu tayyip duruyor. O pengeyi, sen numaram gel, opçaların gel, tiz var diye joylar doğrulup duruyorlar. Şu, gerdaş etken bayit, dada git duruş atta bu adamı. Rahila hala mahallelerinin kayvanısıydı. Kim kandı yordamga muhtoj bo'lsa, albatta qo'lidan kelguncha yordam berardi. Yaxshi, rahmat, xudoga shukr. Xitor akam uydamidi? Yo'q edilar, tinchlikmidi? Ha, tinchlik. Uyda singlim betob. Shunga Xitor akamdan qarz so'rab chiqqandim. Bekzodjon, pul o'zimizda ham yo'q. Ro'zg'orga zo'rg'a yetayotgan bo'lsa. Mayli unda kinoya, men boshqa qo'shnilardan so'rab ko'raman unda. Shunday qila qoling. Xo'p, rahmat sizga. Yon qo'shnini nomid qaytarganini ko'rgan Rohila xola uni uyiga o'zi chiqdi. Bir ozgina jamg'algan puli ham bor edi. Asal qizim, o'tibsizmi jonim bola? Mazam. Voy Asal qizim, akangiz qanaqa? Akam ko'chada pul izlab yuribdi. Pul qidirmasin bolajonim. Mana pul olib keldim. Mana pensiyam yig'ib qo'ydim bolajonim. Yostig'ing tagiga qo'yib qo'yaman, xo'pmi? Akang kelganda berasan. Bolajonim bola. Xo'pmi? Xabarlashib turamiz, o'zim xabar olib turaman. Akang kelsa tushuntirgan, xo'pmi? Xo'pmi, bu jonim kelib ketdilar degan, pul tashab ketdilar degan, xo'pmi, jonim bolam? Ovqat yeging kelyaptimi? Yo'q. Nima yeging kelyapti, bolam? Hech nima yeyim kelmayapti, rahmat. Qayering og'riyapti ko'proq? Boshim og'riyapti. Boshing? Jonim bolam, asal qizim. Hech qachon kasal bo'lmagin, bola jonim. Rahmat. Og'ir dard oxiri Rohila xolani to'shakka mixladi. Ahvoli og'irlashayotganini sezgan Rohila xola hamma bolalarni bir joyga to'pladi. Uni o'zini vasiyati bor edi. Ay bolam, keldim. Shu yerdaman ona. Ay, shetdamisan. Oy dedin, shunga kirib qo'ymayapti bolam. Kunimam bitgan shekil. Unaqa gap bilan gapirmang ona. Oy, to'ylaringni ko'rolmayman, bolajon. Hali 100 yoshlarga kirasiz. Nevaralaringiz to'ylarini ko'rasiz. Akalaringni chaqirib ol. Xo'p, xo'p, chaqiraman ona. Biroq gapim bor. Xo'p, chaqiraman, siz siqilmang. Hayajonlanish mumkin emas sizga. Ha, dadasi, tinchlikmi? Hozirgina ishdan keluvdingiz-u? Keling, choy ichamiz. Choyini qo'yib tur. Hozir ukalarim telefon qildi. Ha. Onamning mazasi yo'q ekan. Menimcha og'irlashib qolganmi deyman-da. Borib kelinchi, og'ir deshyapti-ku. Nima gap ekan? Voy dadasi. To'xtang. Hoyna-hoy shu meros bo'lishayotgan bo'lsa kerak. Quruq qolmang deyman-da. Dangalama uchastkalarni ukalaringizga tashab qoppa quruq qo'l bilan chiqib ketganmiz. Ey, seningni bishing bor. Undan ko'ra bor ishingni qil, keyin gaplashamiz. Voy, aytaman-da, kattaroq narsa so'rang. Voy, merosdan quruq qolmang. Lallay, quruq qo'l bilan kirib ketib qolmang yana. Biror narsa undirib keling. Sog'lig'ingiz yaxshimi ona? Yaxshi masta bola jonim. Sizlar yiqqanimiz sabab bola jonim. Dadang olib ketadi shekil bolam. Tushimga kirib qo'ymayapti dadang.
Men de rozi bo'lasizlar bolajonlarim. Men ham sizlardan roziman. Unaqa gap gapirmang, onajon. Hali ko'p yashaysiz. Jon. Voy bolam, keyin to'yini ko'ramanmi dedim, nasib qilmas. Jonim. To'ylarimda bosh bo'lasiz, ona. Qaydi, ya bolajon. Gapimga quloq sol bolam. Qara ukalaringga. Xo'p. Ana ukangga qara. İçim koyamadım. Yok, içmeydi ona. Uzun karayman indi. Uzun nazar atıp kuraman içmeydi ona can. Ona can buldu. Başka içmeyim ben. Hiç kaçma içmeyim ona can. İçmeydi ona. Söz ver yaptı. Söz ver ama ona can. Halbuki amı toylar mı burası? Kani korsam edin. Şükürler var ama. Pensiyemi yıkıp koyuldum. O kenge verdim. Hakemge verin dedi. Senge verişim gereği gelmiş. Ona bir gülümge yarar dildim. O kendi uyuyuysam. Uyuyuyuz. Toylar kılamız. Anacan. Toyumuz da boş bulamaz. Durmasam koruyan deyip olayım babacanım. Ya boş bulup durasın anacan. Yanımızda durasın. Anacan kur bir şeyiz kalırız. Bu kam toylarını korasız. Navaralarınızı oynatasın anacan. Canım bana. Kara. Ay, yedim teşekkür bana. Neden doldu ki bu iş esinle çıkmasın? Onu da demek, hala köp yaşayız ona. Bana ülkelerim ayeti yaptı ki toylarda, kendi ülkemi toylarında boş bulup durasız. Siz bulmasayız, kim bulardı akır? Yok, bana can. Bulam. Ona şu yerde mi ona? Şeytan sen bulam. Şu yerde mi, şu yerde mi? Çarçadım şekerim. Hop hop anacan. Canım. Karım geldik. Hop karıyım lan. Kaması gibi karıyım lan. Nazara tutulamam hocam. Hop. Ağır dert. Ahırı. Vahila xolani buni yondan olib ketdi. Uning jalzasiga butun qishloq yig'ildi. Vahila xola o'lgandan so'ng uning qadri farzandlari orasida bilina boshladi. Lekin afsuski endi kech edi. Bolam. Mana buvangni ham oxirgi manziliga kuzatdi. Bu canım da aparıp kursatayım dedi. Kursat olmadım. Bana yendi. Zungu manzili geçiyor kursatken o külüp ama. Ama canım. Bizler olsun bölün ona. Beni geçireyim ona canım. Beni geçir oğlum. Ben yanına abar olmayanım için geçir beni bana. Bana. Beni geçirdin bana. Beni kurup gelmez bana. Tergide gide kursat olma. Bana. Hiç mi olmazsa. Kabrını kurup gelin bana. Ah!
onangiz cennet insanlar. Allah rahmeti yolgen olsun. Rahmet. Rahmet sizlerle. Binden bir razı sizlerden, razı olayla. Can, bendelik o ki bendelik. İmanlarını versin. Kuda sabır versin o can. Anamız diye koyup geldin bana. Onadan acıraş ne meykeli benim yakışı bilemem can. Benim anamdan bir de irti acıra gelmem. Ben anamdan acıra gelimde 12 yaştaydım. Onam bitap bo'lib qoldilar. Onamga dori topib olib kelish uchun ham pulimiz yo'q edi. Rahmatli onam shu to'shakka yotgancha qaytib o'rnidan turmadilar. Bola, ko'p katta bola bo'lib qoldi. Endi hamma ishlarni o'zing qilasan, xo'p. Dadangga yordam ber, xo'p. Men o'ladigan bo'lsam, senga yangi oy olib kelsa, uni hurmat qilgin, xo'p. Yo'q, yo'q, oychasin, boshqa oyni oy demayman. Dedim, o'g'lim. Boshqa oy yaxshi oy. Yo'q. Sen uni yaxshi ko'rgin, xo'p. Yo'q, bolajonim. Onamni vafotidan keyin otam juda qiynalib qoldilar. Kirni ham o'zlari yuvardilar, ovqatni ham o'zlari qilardi. Chunki men juda yosh edim. Onamda o'limidan keyin 3 oy o'tib, ammamlarning qistovi bilan otam bir yosh juvonga uylandi. O'sha ayolga uylandi-yu, o'sha kundan boshlab meni qora kunlarim boshlandi. Manaqa yur, yur manaqa yur. Menga qara, nimaga qozonni yumading, a? Men senga nima degandim? Men senga nima degandim? Qozonni yu deganmidim? Ko'zingga qara, menga qara. Nimaga aytgan ishimni qilmading, a? Aytganmidim men senga, a? Nimaga yumading? Agar dadang kelganida ovqat yemadim desang, men seni o'ldirib tashlayman, tushundingmi? Tushundingmi meni? Yetimcha. Bugun sovuqda mashinada o'tirib chiqasan sovqatib. Tushundingmi meni? Tushundingmi? Yaramas, yetimcha. Sovuqqa qaramasdan oyog'imni teshik kalish bilan do'konga jo'natardi. Oyog'imga suv kirib, muzlab borib kelardim o'sha do'konga. Ertasi kuni kasal bo'lib qolardim. Otam o'sha o'g'ay onamni gapiga kirib, meni ko'p urishardi. Kelyapsizmi dadasi? Kelyapman. Qayerlarda yuribsiz? Soat nechi bo'ldi? İşte kelyapman, xotin. Har doim ish bahona qilasiz. Qani nima oldingiz uyga? Ro'zg'orga nima oldingiz? Soppayib
maaşımı verse elbette top gelemem hatun. Turuş iş şu, siz ertalab işge çıkıp gitsiniz. Anova arzandiz, umuman aytganimi qilmasa. Ertalab çıkıp ketadi o'rtoqlari bilan. Kechqurun kirib kelganda siz kelgan bo'lasiz. Ana, chaqiring arzandingizni. Alisher. Ayol nima deyapti? Ha? Ayol nima deyapti? Ovqat qilib berayotgan bo'lsa bizga onang. Kirimiz uyib berayotgan bo'lsa bizga qaragan bo'lsa. Ya qaraqaga tushunmagan bo'lasan. Shu onangni aytganini qilgin, senga gapiraverim. Mana ona dedi, senga onangni topib bera olmayman, bolam. Mana shu onangni aytganini qilgin, tushundingmi? Tushundingmi? Jon kechiring, boshqa qaytarilmaydi. Ko'zlaringni o'zim bo'yib olaman. Yana bir marta shu onangni aytganini qilmasang, boshqa ikkita ko'zingni o'zim bo'yib olaman. Tushundingmi? Hamma uxlayotgan paytda shaharga borib, sut qattiq sotib kelardim. Sotgan sut qattiqlarim pulini esa o'sha o'g'il onamning qo'liga olib berardim. Kunlar bo'ldi ki, och qolib ketgan kunlarim bo'ldi. Onajonisi? Alisherjon ko'rinmaydi. Ha, kechki ovqatni tanovul qildimi? Yedimi biror narsa? Xavotir olmang, dadajonisi. O'g'lingiz ertalabdan ovqatlarini yeb, uxlab yotibdi. Baba? Xavotir olmang. Oling, men bugun siz yaxshi ko'radigan ovqatni qilganman. Oling, yeng. Xotin, qo'ling dard ko'rmasin. Qo'ling rosa shirin-da. Shunday shirin ovqat qilsam, rahmat senga. Tabiatli ayol ekan. Biz bilan ko'p yashamadi. Unga otam siqilib ichkilikka yana daroja qo'ydi. Bir kuni tunda uyga qaytayotganda avtohalokatga uchradi. Men otamdan ham ayrilib qoldim. Bir shoirimiz aytgan ekanlar. Qaniydi qaniydi Alloh qo'lidan kelsa abadiy etolsa seni umringni rozi edim onajon iloji bo'lsa senga qo'shib bersa mening umrimni bir kechalik allang hurmati uchun 100 yillik umrimni bag'ishlasam kam ko'chirsam qalblarga qalblarning kuchun qarzim usulmay qolur Shunda ham onajon mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh senga yuragimdan yasardim haykal yo bo'lsaydim mo'yqalam naqqosh surating chizardim berib ming sayqol onajon orlab qolibdi sochlaringda oq ol mening sochlarim qoralarini tishlaring chipdi xursib mabroq Ol mening tishlarim saralarini xirlashib qolmish ko'zlaringda nur ko'zlarim nurini olgin onajon roziman
Kızma tek kılsam bas bir umur. Yürek kim korunu? Olgun. Anacan. Azizler, biz bu ko'rsatuv bilan kimgadir dakki bermoqchi yoki kimnidir dardini yangilamoqchi emasmiz. Shunchaki onangizni hurmat qiling. Agar ular bo'lsa, xizmatida bo'ling. Azizlar, shuning bilan bugun ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan yana omonlikda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. O'zingizni asling, yaqinlaringizni ehtiyot qiling.